Har urishlarim bo'g'ar. Ertalab 8dan 12gacha urush. 12dan 1gacha обед. "За Родину" deganda o'rningizdan turmang-ku. Nimaga? Har urushlar bo'lar, har urushlar bo'lar. Yomg'ir yog'yapti. Tizi bo'yi qor. Quyosh yondi, beraman deydi. Chang tupa. Dedi deng. Uni yo'talni ichida haligi gapirib yuborgan gap, ana shu yo'talda gapirib bo'lgan bo'ladi. Ana shu yo'tal o'tib ketgandan keyin gapirmasa ham ana shu ohang chiqadi. Endi ota o'lgani bo'lgan, qo'li frontda qolganmi? Ha, urushda bo'lgan. Bomba tushganmi? Yo. Tanka tepalaganmi? Yo. Nima bo'lgan unda? Военкоматga sudrab ketish yetkazib bo'lgan. Tomoqqa nima bo'lgan, tog'a? Tomoq. Tomoqqa shunday bo'lmagan. Tomoqni o'zi qolgan. Qolgan yeri hammasi o'yiga. Dadasi ekan to'g'ri aytgan ekan. Voyaga tuzib olgan deb. Urushmay yotaverib zerikib ketamiz deya. O'q yo'qda. O'qimasa po'tat ekan. Zerikib ketib nemislar bilan futbol o'ynaymiz. Kim yutsa o'q berish. Aj paytda qozoq bolalarimman, mana o'qlarni o'tib. Chaqiramiz. Adolf dedi, noiti mard o'ladin deymiz. Pul beradi. Otib olasan xohlaganda. Navbat bizga keladimi? Bitam to'g'ri yo'l, xohol turib qo'yay demaydi. Ey bolalar, ular ham umid bilan urushga kelgan. Turib beravering, otmaydi emas, otadi. Tegadi-yu, ammo yomon tegmaydi. Kecha futbolda yutqizib qo'yganimizda Xitoy o'xshab olgan.